Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari. Bugun kech bo'lishiga qaramasdan вызов chaqiruvi bilan qo'ylarni bo'g'oz qisirligini tekshirgani kelganmiz. UZI apparatimizda qo'ylarimizni bittasi 2,5-3 oylik bo'g'oz chiqdi. Egizak qornidagi bolasi UZI apparatimizda ko'rdik. Keyin yonidagi sog'liq esa bu qisir 10 kunlar avval orqasidan qizil narsa oqqan, UZI apparatimizda ko'rdik. Bachadoni layqalanib turibdi. Qisir chiqdi bunisi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastda telefon raqamini yozib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasiz. Mana ikkinchi qo'yimiz. Qisir ekan bu qo'yimiz. Bachadoni bo'm-bo'sh. 10 kun oldin bola tashlagan bu qo'yimiz. Mana yerda bitta bola harakati, mana burchakda. Qo'lim band, o'zida ko'rsatolmayman. Mana ikkinchisi ham. Ikkita bolasi bor ekan buni. Xudo xohlasa ikkitaga homila egizchi qo'y ekan.